Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun juda ham bir qiziqarli, muhim va delikatli mavzu haqida gaplashib o'tamiz. Bu birinchi kechadan oldingi qo'rquv haqida, ya'ni ichimlikdan oldingi qo'rquv haqida gaplashib o'tamiz. Bu qo'rquv juda ham ko'pchilik yoshlarda hozirgi kunda juda ko'p uchrayapti va bu absolyutdan normal holat. Bundan qo'rqishga hojat yo'q. Agar mana shu mavzu sizga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring va siz mana shu qo'rquvdan qutulish haqida bilib olasiz. Qaytgancha, mana shu videodan so'ng sizni birinchi kechangiz esdan chiqmaydigan darajada zo'r bo'ladi. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga Soft Men Spray Prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin o'g'li boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisiga yetkazishni boshlasangiz bo'ladi. Soft Men Spray Prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft Men Spray Prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Birinchi navbatda bilib olaylik do'stlar, mana shu qo'rquv qanday paydo bo'ladi, nimadan so'ng paydo bo'ladi? Birinchisi bu omadsizlikdan qo'rqish. Ya'ni birinchi kecha kuni turmay qolsa nima bo'ladi? Sharmanda bo'laman-ku. Shunga o'xshagan fikrlar. Keyingisi fizik kontaktdan qo'rqish. Albatta, bu kelinchaklarda ko'proq uchraydi. Ya'ni ular albatta fizik kontakt bo'lmagan, boshqa bo'lmagan, shundan so'ng ular qo'rqishadi. Keyingisi albatta ayolim mendan qoniqarmikan degan fikrlar bo'ladi. Albatta, bu fikrlar normal fikr, to'g'ri, o'ylashingiz to'g'ri. Lekin bu haqida переживать qilishingiz, qo'rqishingiz hojat yo'q. Bu hammada uchraydigan holat, bu normal holat. Va siz buni o'zingiz qabul qilishni o'rganishingiz kerak. Mana shu narsalarni qabul qilsangizgina siz mana shu qo'rquvdan qutulishga katta qadam tashlagan bo'lasiz. Bilib qo'ying, sizni mana shu birinchi kechangiz bu bir bellashuv emas yoki bo'lmasa ekzamen emas. Bu imkoniyat, ya'ni bir-biringizga yanada yaqinroq bo'lish uchun imkoniyat hisoblanadi, xolos. Xo'p, mana shu qo'rquvni qanday qilib yengib o'tish mumkin? Hozir sizlarga mana shu qo'rquvni yengib o'tishdagi bir nechta tavsiyalarni berib o'taman. Birinchisi bu открытый общение bo'lish kerak, ya'ni ochiqchasiga turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashishingiz kerak. Siz nimani his qilyapsiz? Hayajonni his qilyapsizmi? Qo'rquvni his qilyapsizmi? Ochiqchasiga bir-biringiz bilan gaplashib olishingiz kerak. Ikkinchisi bu atmosfera. Ya'ni atmosferani zo'r qilishingiz kerak. Xonani svetini pasaytirib yoki bo'lmasa o'chirib turib, svetilniklarni yoqib, xushbo'y hid berib turadigan nimalarni sepib, musiqalarni, spokoyniy musiqalarni qo'yib, чтобы o'zingiz komfortni his qilishingiz kerak o'zingizda. Mana shu xonaga kirgandan keyin o'zingizni yengil, komfortni his qilishni ta'minlashingiz kerak. Agar napryjonni bo'lib tursangiz, ya'ni napryjonni bo'lib o'zingizni qattiq bir his qilib turgan bo'lsangiz, hayajoningiz kuchli bo'lgan bo'lsa, buni yo'llar oson. Agar imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, dush kami vannaga kirib turib, dush qabul qiling birgalikda, massaj qiling, ya'ni bir-biringiz bilan yaqinroq bo'lishga harakat qiling. Bu birinchi kecha degani darhol jinsiy aloqa qilish kerak degani emas. O'zingiz bir-biringizni o'rganish, bir-biringizga yaqinroq bo'lish, o'pish, erkalash, sipalash, ya'ni aloqa degan narsani o'ylamang, faqat mana shu bir-biringizga yaqinlashishni preludiya jarayonini ko'proq qilishingiz kerak. Shundagina bir-biringizga yanada yaqinroq bo'lasiz, o'zingizni bo'sh tutishni o'rganasiz. Bu muammolar ham, qo'rquvlar ham asosan bu bilan keta boradi. Birinchi kechadan juda ham bir ko'p narsani kutmang. Birinchi kecha juda ham idealni bo'lishi kerak yoki boshqa bo'lishi kerak degan narsani mezdan chiqarib tashlang. Birinchi kechada siz o'ylagan narsalar bo'lmasligi mumkin. Bu normal holat. Bundan xavotirga o'rin yo'q. Birinchi kecha bo'lmadimi? Ertasi kuni bor. Yoki tong bilan qiling. Shoshishga hech ham hojat yo'q.
Agar o'zingizda hayajonni kuchli his qilsangiz yoki trivoga, stress, qo'rquvni ko'proq his qilsangiz, nafas mashqi bor. Ya'ni chuqur nafas olib chiqarish kerak, masalan. Mana bu nafas mashqi sizni ozgina bo'lsa ham tinchlantirishga va bo'sh qo'yishga sizni yordam beradi. Omadsizlikni qabul qiling. Agar sizda mana shu birinchi kechada turmay qolsa yoki boshqa narsa bo'lib jinsiy aloqa qila olmasangiz, xavotirlanmang. Ozgina dam oling, uxlang, keyin urinib ko'rsangiz bo'ladi. Bu mana turmay qoldi yoki boshqa qildi degani endi sizda shu hamma vaqt turmay qoladi degani yoki ishingiz o'xshamaydi degani emas. Albatta bu bo'ladi, sodir bo'ladi. Sizda hammasi yaxshi bo'ladi. Mana shu tavsiyalardan so'ng xudo xolasa siz qo'rquvdan batamom qutulasiz, xalos bo'lasiz va sizni birinchi kelsangiz zo'r ko'ngildagidek o'tadi. Eng muhim narsa nima bilasizmi? O'zingizni ayolingiz bilan yoki kelinlarga turmush o'rtog'ingiz bilan ochiq tuting. Ya'ni o'zingizni zakritda tutmang, ko'nglingizni ochiq tuting. Shunda hammasi zo'r bo'ladi. Albatta, ishonch ham esdan chiqmasin. Bir-biringizga ishonish bu eng muhimlaridan biri hisoblanadi. Do'stlar, sizlarga zo'r bir yangiligim bor. Mana shu birinchi kechani ideal o'tkazish bo'yicha kursim bor. Kim mana shu kursda ishtirok etmoqchi bo'lsa, kursimni sotib olmoqchi bo'lsa, pastda ma'lumotlarni qoldiramiz. Adminimning silkasi bor. Mana shu adminimga kirib, birinchi kecha deb yozib qoldirsangiz, batafsil ma'lumotlarni beraman. Bu kursda siz hozirga aytib o'tgan ma'lumotlarimdan tashqari yana chuqurlashtirilgan ma'lumotlar qaysi poza nima qilib tayyorlanish kerak, nimalarni olib qo'yish kerak, nimalar qilmaslik kerak, hamma ma'lumotlarni berib o'tganmiz mana shu kursimizda. Onlayn kurs bu. Mana shu onlayn kurs kerak bo'lsa, yana aytaman, pastda adminim bor. Birinchi kecha deb yozib qoldiring, ma'lumotlarni sizga tashab qo'yadi. Agar videorolik sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling, чтобы keyingi полезный, ya'ni foydali ma'lumotlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun. Sizga savol. Siz mana shu birinchi kechadan oldin nima his qilgansiz yoki his qilyapsiz? Qo'rquvlaringiz nimada? Kommentariyaga yozib qoldiring va mana shu mavzu haqida nima deb o'ylaysiz? Yozib qoldiring. Albatta kommentariyalaringizni kutamiz. Agar sizda muammo bo'lsa, albatta bu muammoni yechishga biz yordam beramiz qo'limizdan kelgancha, xudo xolasa. Qaytgancha onlayn konsultatsiya ham bor bizda. Onlayn konsultatsiya olmoqchi bo'lsangiz, pastda adminimga onlayn konsultatsiya deb yozib qoldiring. Hammaga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.